Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari, aziz kuzatuvchilar. Bugun ana videoni yutqazmasangizlar, обзор zo'ri bo'ladi. Обзор zo'ri. Faqat yonadi bizada. Narxlarni удар i bo'ladi. Xo'sh, 3 avgust hafta kuniga bugun dushanba. Mana sizlar so'ragan narsalarni tupuramiz bugun. Bo'g'ozidan ham, qo'chqor barrasidan ham, xohlagan turdagi barra qo'ylardan bor. Mana. Xo'sh, boshladik. Bularning narxi nechi puldan? Bular narxlarini 3 milliondan 5 milliongacha aytyapmiz. Bularning Bular narxi hammasi barra. Bularning narxi 3 milliondan 5 milliongacha deyaptilar egalari. Xo'sh, yeb ich sog'likka garantiya, ha? Yeb ich sog'lomlikka garantiya, hammasi sog'lom, xonaki barralar. Ha. Bera soni ko'p. Bera bitta ikkita barra yo'q mana. Bera birgalar mana. Просто bularni обзор ga vaqt yetmaydi bugun. Kamroq обзор ni qilib beramiz. Xo'sh, keyingisiga o'tamiz. Bo'g'izlarga o'tamiz, ha? Aha. Bular 3 milliondan 5 milliongacha aytyapmiz. 5 milliongacha kelishlaydigan joyi Barraga bor. qarab, gavdasiga Shuni har doimgidek sababini qilamiz. Sizlar tortib talashib bo'laverasizlar. Biz keyingi qo'raga o'tamiz. Mana bo'g'izdan so'raganlarga bo'g'izdan ana faqat удар idan, mana удар dan so'raganlarga, bo'g'izini удар dan so'raganlarga ko'ringlar. Xo'sh, soniga nechta beradi? Bera 11 ta qo'y, bir dona qo'chqorimiz bor. 11 ta qo'y bor ekan, ana bir dona qo'chqorimiz bor ekan. Bo'g'izdan so'raganlarga, xo'sh, narxlarni nechi puldan qo'yamiz bularni? Bularni оптом narxi qo'ylarni 7 milliondan deyapmiz. 7 million so'm. Bular qana ikkitalikmi, bular bittalikmi, bular nima deysiz? Bular olingan paytiga bitta tug'gani ham bor edi, ikkita tug'gani ham, uchta tug'gani ham bor edi. Endi shu yil nechta tug'gan xudo. Ha, Qo'ylar уже oldini yelim qilib boshlagan. Mana, Ikki uchtasi уже yelim qilgan qo'ylar. Buni e'tibor bering, kattaligiga qarang, jasadiga qarang bularni. Jasadiga qarang qo'ylarni. Hammasi yosh qo'ylar. Yosh qo'ylar, zo'rdan zo'rlari faqat. Manzilga aytaylik, manzil Zarangari. Yana biza Zarangariga. Katta Abadiy. partiya, Zarangari abadiy katta partiya qo'yib qo'yamiz, xudo xohlasa. Mana kelaverasizlar. Zo'rdan zo'rlari bo'ladi har doim. Bularni ham yeb sog'likka garantiya. Ha? Garantiya. Yangi sog'lom, qo'chqor yosh sonini qo'ylar. aytmadik, nechta bor edi qo'chqor soni? Bu yerga u qo'ylarga bir 3-4 ta qo'chqorcha, qolgan hammasi moda barralaydi. Ha, u qo'yraga ham birinchi qo'yganimiz bir to'rtta qo'chqori bor, qolgan hammasi barra. 3 milliondan 5 milliongacha qo'ydik-ku. E'tibor beringlar, mana 8 million deyapsizmi? 7 milliondan deyapmiz. 7 milliondan deyaptilar, Yana yana kelishtirib beramiz. kelishtiriladigan joyi bor. Оптом narxi donaga bo'lsa boshqacha narx bo'ladi. Donaga bo'lsa yana kelishtiriladi. Savdolashib bo'laverasizlar. Hozir keyingi partiya qo'ylarimizni ko'rsatamiz. Mana. E'tibor beringlar, qo'ylarga faqat zo'rdan zo'rlari bo'ladi, mana zo'rdan zo'rlari. Sifati Qo'chqor ajoyib. ham tozasi qo'shilgan. Ha, qo'chqorni ham zo'ridan qo'shilgan ana qo'chqorga e'tibor berasizlar. Qoraquloq. Ishqibozlari bor-ku qoraquloqda. Yondiramiz bugun. Mana aziz kuzatuvchilar, e'tibor beringlar. Manzil Buxoro viloyati G'ijduvon tumani Zarangariga biza. To'liq ma'lumot beray sizlarga. Mana bu bo'g'izlarimiz. Xo'sh. Mana barralarimiz ana. Moda barralari bor. To'rtta qo'chqori bor ichiga. Narxi buni 3 milliondan 5 milliongacha savdosi bor. Ikkovini ham savdosi bor. Tortib talashib bo'laveringlar, qo'rqmang. Faqat zo'rdan zo'rlari bo'ladi bizni kanalda. Like, подписка esdan chiqmasin. Bu videoni YouTube kanalimizga ham joylashtiramiz, YouTube kanalimga ham o'tib berasizlar.